Og'aynimni Nexia birini farasini operatsiya qilyapman. Boshqacha bo'ladi ichlarini. Oh. Qoraga sepib, hozir laklaydi. Buni chotki qilib lak olib keladi, laklayman, yiltillaydigan qilib. Mana chochib qo'yganman. Mana bunaqa voy vo seni deganidan qo'yamiz. Hammasini qilgan, patronni ham almashtiraylik dedikda, bu kuyibdi patroni. Ha. Bunaqa xizmatlar kerak bo'lsa $100 deb qiyshaytirib og'zini aytuvdi. Buni hozir do'stimga bitta kolaga qilib beryapmiz-da. Qalay, zo'rmi?